Meteorologlarning xabar qilishicha, may oyi har yilgidan issiqroq bo'lar ekan. Bu o'z isbotini topyapti. Chunki kino olamida ham jazirama issiq kuzatilyapti. Bir-biridan qiziq kino premyeralar va yangiliklar shu yerda. Rejissyorsiz qolgan Batman, yangi qasoskorlar, GTA 6 ning yangi treyleri va chiqish sanasi, qasoskorlar 5 dan yangi detallar va yangi Godzilla va Kong va boshqa yangiliklar haqida ushbu videoda bilib olasiz. Salom berdik qadrli do'stlar. Bemalol o'rnashib oling. Boshladik. Batman rejissyorsiz qoldi. O'tgan videoda Batman 2 filmi rejissyorsiz qolishi ehtimoli borligini aytgandim. Agar rejissyor filmni tark etsa, studiya filmni bekor qiladi degan edim. Production Weekly ma'lumotlarga ko'ra, Batman 2 filmini suratga olish endi 2026-yilning mart oyida Londonda boshlanishi rejalashtirilgan. Yomon xabar, Matt Reeves endi filmga rejissyorlik qilmaydi. Endi u faqat film ssenariysini yozadi. Mishmishlarga ko'ra, Reevesning shaxsiy muammolari bo'lgan. Buning tafsilotlarini insiderlar oshkor qilmaslikka qaror qilgan. Reeves dastlab trilogiyani rejalashtirgan edi. Birinchi film 2022-yilda chiqqandi, yaxshi baholarni olgandi va katta prokat yiqqandi. Biroq filmning davomini ishlab chiqarish bir necha bor kechiktirildi. Ushbu franshiza Reevesning tashabbusi bo'lganligi sababli ular Reevesiz uni rivojlantirmaslikka qaror qilishdi. Warner Bros davomi chiqishini xohlaydi. Shuning uchun Reeves uni kuzatib turadiganga o'xshaydi. Batman 2 2027-yilning 1-oktyabrda chiqarilishi rejalashtirilgan. Yangi qasoskorlar. Marvelning yaqinda chiqqan Momaqaldiroqlar filmi allaqachon tanqidchilarning ham tomoshabinlarning ham olqishlariga sazovor bo'ldi. Chirigan pomidorchilarda tanqidchilar 88% baho qo'ygan bo'lsa, tomoshabinlar 94% lik natijani qayd etishdi. Rostdan ham film ajoyib chiqqan. Film haqidagi dastlabki fikrlarim bilan ushbu videoda tanishishingiz mumkin. Qiziqarlisi esa film premyerasidan bir hafta o'tgach Marvel rasmiy tarzda Momaqaldiroqlarni yangi qasoskorlar deb tanishtirdi. Bu kutilmagan hodisa bo'ldi. Film oxirida ham ularni yangi qasoskorlar deb tanishtirishadi, lekin hech kim buni jiddiy qabul qilmagandi. Momaqaldiroqlarni yangi qasoskorlar deb rasman tanishtirish bu kelajak uchun muhim ahamiyatga ega. Ikkinchidan, bu filmning katta marketingi yetmaganiga eski aktyorlar yordamga keldi. Marvel yulduzlari birgalikda Momaqaldiroqlar filmini tomosha qilishdi. Bu esa yanada ko'proq tomoshabinlarni filmga undayapti. Xullas, natija yomon emas. Xavotir olmang, bu o'q otmas. O'q otmasga nima bo'ldi? Javuncha o'q otmas emas. GTA 6 treyleri. 6-may kuni uzoq kutilgan GTA 6 ning yangi treyleri e'lon qilindi. Ammo muxlislarni xafa qiladigan xabar bilan o'yin endi shu yilning kuzida emas, keyingi yilning 26-mayida chiqadi. To'g'ri, bu hammani xafa qiladi, lekin vaziyat jiddiy. O'yin chiqishiga oz muddat qolgan bo'lsa ham o'yin ustida hali ishlar ko'p. Insiderlarning xabar qilishicha, hech kim o'yinni shu yil sentyabrda chiqishiga ishonmagan. Sababi o'yin ustida ishlar hali ko'p. Endilikda Rockstar Games bor kuchini GTA 6 ustidagi ishlarni yakunlashga safarbar etadi. Shunday qilib, o'yin keyingi yilning relizigacha tayyor bo'lishi kerak. O'yin PlayStation 5 va Xbox Series konsollari uchun chiqadi. Kompyuterlar uchun esa keyinroq. Treylerdan esa o'yin grafikasi qanchalik yuqori ekanligini, bosh qahramonlar bitta emas, ikkita ekanligi va ular talonchilik evaziga kun kechirishini bilishimiz mumkin. Va ular bu yo'lda juda ko'plab missiyalarga yo'l olishadi. Ayol yoki erkak personaj bo'lib o'ynashni o'zingiz tanlashingiz mumkin. O'yin 2026-yilning 26-mayida sotuvga chiqadi. Hey, if you got friends, can you hook me up, please? Qasoskorlar 5 dan yangi detallar. Ayni paytda Qasoskorlar qiyomat kuni filmini suratga olish ishlari faol tarzda davom etyapti. Internetda ba'zi bir mishmishlar tarqala boshladi. Aytilishicha, u yerda Magneto va Doktor Doomning jang sahnasi suratga olingan. Undan tashqari suratga olish maydonida Thorni ham ko'rishgan. Ba'zi bir taxminlarga ko'ra, Doktor Doom qasoskorlardan X odamlarni yo'q qilish uchun foydalanadi.
Agar bu filmning boshida bo'ladigan bo'lsa, Doomning qanchalik kuchli ekanligini ko'rsatish uchun uning X odamlar bilan jangi ko'rsatiladi. Bu bilan esa X odamlar ham tanishtiriladi. Shu bilan qasoskorlar, fantastik to'rtlik va X odamlar syujetda aralashtirib yuboriladi. Qasoskorlardan yangi detallarni kutib qolamiz. Godzilla va Kong 3 Monsterverse olamida yangi film ishlab chiqarishga kirishildi va endi siz uning nomini bilasiz. Yaqinda studiya filmning ilk tizerini chiqardi. Maxsus tizerda studiya yangi loyiha Godzilla va Kong Supernova deb nomlanishini ma'lum qildi. Yangi sarlavhada X qismi saqlanib qolishi Godzilla va Kong yana raqobat o'rniga birga ishlashlarini ko'rsatadi. Ishlab chiqarishni boshlash haqidagi e'londa Monarch obyekti ekranlarni nazorat qiluvchi bir guruh texnik xodimlar bilan birga ko'rsatilgan. Biroq bitta ishchi qahva ichish yoki tanaffus qilish uchun juda yomon vaqtni tanladi. Chunki nazoratdan tashqarida bo'lgan ish stoli kompyuteri to'satdan favqulodda ogohlantirish haqida xabar bilan yonadi. Shundan so'ng Titanni ko'rganligi haqida xabar berish uchun 240 Monarchga qo'ng'iroq qiling degan xabar keladi. Bu raqam virusli marketing telefon liniyasining xabarlar oynasiga olib keladi va biz orqa fonda Godzillaning ovozini eshitamiz. Blockbusterni suratga olish biroz oldinroq boshlangan. Katta ehtimol bilan hikoya yangi qahramonlar atrofida aylanadi. Bu ikkinchi crossoverning asosiy qahramonlari qaytib kelmasligi bilan ko'rsatilgan. Supernova so'zi Godzillaning o'tmishdagi dushmanlardan biriga belgi bo'lishi mumkin. Godzillaning bu galgi dushmani Space Godzilla bo'lishi mumkin. U Monsterverse olamidagi eng qadimiy va eng katta kaiju. Tasavvur qilishingiz uchun u qora tuynukdan chiqib kelgan. Film premyerasi 2027-yilning 27-martida bo'lib o'tadi. Ungacha esa Monarch maxluqlar merosi serialining ikkinchi fasli chiqadi. Kassa to'plamlar. Bu haftada kassada yetakchilik yana Minecraft filmida. Nihoyat uning kassa yig'imlari 900 million dollarga yetdi. Undan keyin Momaqaldiroqlar ikkinchi haftada 272 million dollarga yetdi. Byudjet 180 million dollar. Undan keyin Gunohkorlar filmi bu haftada qo'shimcha 21 million dollar ishlab oldi. Hisobchi 2 esa bu haftada qo'shimcha 6 million dollar ishlab oldi. Haftalik premyeralar. 1-maydan Momaqaldiroqlar filmi premyerasi boshlandi. Hali filmga tushishga ulgurmaganlar bemalol ko'rishi mumkin. 15-maydan boshlab Oxirgi manzil qon rishtalari filmi premyerasi boshlanadi. 22-maydan boshlab esa hammamiz yoshlikda mazza qilib tomosha qilgan Lilo va Stitch multfilmining jonli filmi premyerasi start oladi. Aynan shu kunda esa Ethan Huntning oxirgi missiyasiga guvoh bo'lamiz. Kino sana. 2-may kuni zamonamizning eng ko'p haq oladigan aktyorlaridan biri Dwayne Johnson 53 yoshga kirdi. 5-may kuni sobiq Superman Henry Cavill 42 yoshga kirdi. Aynan shu kuni hammaga yaxshi tanish bo'lgan dublyaj aktyorimiz Elbek Mirzohidov 47 yoshni qarshiladi. 6-may kuni Oscar sovrindori George Clooney 64 yoshni qarshi oldi. 13-may kuni britaniyalik aktyor Robert Pattinson 39 yoshga kirdi. 14-may kuni avstraliyalik aktrisa Kate Blanchett 56 yoshga to'ldi. Britaniyalik aktyor Tim Roth aynan shu kunda 64 yoshni qarshiladi. 14-may kuni 20-asrning eng yaxshi ikkita rejissyori tug'ilgan kunini nishonlaydi. Robert Zemeckis 73 yoshni, George Lucas esa 85 yoshni qarshiladi. 16-may kuni Megan Fox 39 yoshga kirdi. Aynan shu kuni esa Danny Trejo 81 yoshni qarshi oldi. Do'stlar, bu so'nggi haftalarda sodir bo'lgan eng so'nggi kino yangiliklar edi. Yangiliklardan tez va joyida xabardor bo'lishni istasangiz, Telegram kanalimga a'zo bo'ling. Bu yerda qaynoq kino yangiliklardan xabardor bo'lib borasiz. Keyingi videolarda uchrashguncha